Nimaga ayol kishini himoya qilishimiz kerak? Nimaga ayol kishi himoya qilinishi kerak? Nimaga u boshqarilishi kerak? Nimaga u boqilishi kerak desa, mana jamiyatga qarang. Moddiy qiyinchilik bo'lgan paytda erkak kishi ko'chaga chiqadi. Erkak kishini vazifasi ishlaydi. Har kuyga o'zini soladi. Shu ro'zg'orimni tebrataman. Hattoki jismoniy qiyin mehnatlarni ham qiladi. Pul topaman, shu kunimni o'tkazaman. Arava tortib bo'lsa ham pul topib keladi. Lekin ayol kishi shunaqa holatga tushib qolsachi? Ayol kishi moddiy qiynalib qolsa, ko'chaga chiqadi. Nima qiladi ayol kishi? Yani hammasi ham emas. Yani gap egasini topadi doim. Ayol kishi har xil ish qilib ko'radi. Lekin oxiri borib nima qiladi ayol kishi desa, ayol kishi, hammasi ham emas albatta, tanasiga taqaladi doim. Ayol kishini qayerdadir ishi bitsa, mayli u o'sha fohishalik qilmayotgandir yoki yomon ish qilmayotgandir, tanasini sotmayotgandir. Lekin ayol kishi qayerdadir nimadir ishi bitib ketayotgan bo'lsa, ko'p holatlarda, doimiy emas. Erkaklardan mard bo'lib ishlab halol yurgan ayollar bor. Gap bu haqda emas, gap egasini topadi. Borib tanasiga taqaladi. Shunaqa ayollar borki, boshqa ish qiladi misol uchun. Qayerdadir ishi bitib ketadi, ko'chada ishini bitkazib yuradi. Sababi nima desa, erkaklarga suzilish, tanasi borib o'shanga taqaladi xullas. O'shaning uchun ham himoya qilinishi kerak ayol kishi. Erkak kishi shuning uchun ham himoya qilish kerak. Hamma o'zini vazifasini to'g'ri qabul qilish kerak. O'zgarmas qoida bu. Erkak erkak u, ayol ayol. Bu hech kim o'zgartira olmaydi bu.